Men hozir sizlarni taniqli yozuvchimiz O'tkir Hoshimovning Daftar hoshiyasidagi bitiklar nomli kitobi bilan tanishtiraman. Hamda ushbu kitobdan parchalar o'qib eshittiraman. Ushbu kitob ko'pdan beri siz qo'ldan qo'ymay o'qib kelayotgan kitob. Bu ko'pdan beri siz, farzandlaringiz, yaqinlaringiz o'qishlarini astoydil istayotgan kitob. Bu siz va biz haqimizdagi kitob. Yaralganimizdan to bugungi kunimizgacha bizga nimalar ayon, nimalar noayon, nimalarni topdik, nimalarni yo'qotdik, kimlarga mehr berdik, kimlarni esa xo'rladik yoki tahqirladik, o'zimizga havola. Ko'nglimizdan kechadigan ana shu haqiqatlarni yodga soladigan mazkur kitob xuddi shu jihati bilan qalbimizga yaqin. O'qing, ishoning. Zero har bir odam bolasi hayoti davomida kitobda qayd etilgan bitiklarga qayta va qayta duch kelaveradi. Bu bitiklar har insonning taqdirida takrorlanaveradi. Ushbu kitobdan parchalar o'qib eshittirmoqchiman. Taqdiri azal. Xudo yozganini bandasi o'chira olmaydi. Xudo berganini bandasi tortib ola olmaydi. Devonayi haqgo'y. Telbalarga ta'zim qiling. 100 ta donishmand ayta olmagan haqiqatni bitta telba aytadi. Milliy g'urur. Milliy g'urur millatchilik emas. Milliy g'ururi bor odam bag'ri keng odam bo'ladi. O'z millati bilan faxrlanadi. Ammo o'zga millatni kamsitmaydi. Millatchilik milliy g'urur emas. Millatchining fe'li tor bo'ladi. Nuqul o'z millatini ulug'lab, o'zga millatni kamsitadi. Darvinga e'tiroz. Darvin ta'limoti noto'g'ri. Odam maymundan emas, maymun odamdan tarqagan. Oyog'i yerdan uzilmaganlar odam bo'lib qolgan. Oyog'i yerdan uzilganlar esa maymun bo'lib daraxtga chiqib ketgan. Bu jarayon hamon davom etmoqda. Ushbu kitobni o'qish uchun Namangan viloyat Nodira nomli viloyat kutubxonasiga sizlarni taklif etib qolaman.